Assalomu alaykum, qassob akalar. Bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Sizlar uchun maxsus bir набор tayyorladik. Bu набор imizda to'rtta pichoq, bitta chopqi va bitta boltasi bo'ladi. Pichoqlarimiz лезвия lari обойма подшипник dan, dastalari o'ris стекло. Chopqilari ham, xudo xohlasa, suvoylari ham qaytib qolmaydigan. Bitta kichkinagina pichoqcha qo'shib qo'yganmiz. Terilashgan pichoqlari juda ham sifatli bo'lib chiqdi va suvoylariga ham uncha muncha temirga ham qaytmaydigan 2,5 kilolik boltasi ham bor. Qayroq ham qo'shib qo'yganmiz. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. СНГ davlatlariga ham доставка larimiz bor. Yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, подписаться ni bosib qo'yasizlar. Bosinglar.